Assalomu alaykum. YouTube kuzatuvchilari, mana tovuqlar uchun katagimiz yasoldik. Kim qo'ldan suvarka kiysa, qancha tushishini bilmoqchi bo'layotganlar uchun mana o'zi uchun yasayotganlar. Aytib o'tsam sizlarga. Mana shunga yasalish uchun 700 ml metallimiz ketdi. 2 profil. Yaxshisidan, stinasi qalindan, mahkamidan oldik. 700 ming so'm kraska, maraska hammasi o'sha 700 ming. Va sharoitlari ham yaxshisidan qo'yilgan. Sitka olasizlar keyin bunga 3 metr bo'lsa necha metr? 10 metr sitka ketadi. 11 metr olasiz lishnisi bilan 11 metr 10 ming olsanglar 110 ming so'm sitkasi bo'ladi. 810 ming so'm. Ustiga bunga tunka yopamiz. Men o'zim uyim uchun qilganman. Mana to'ngatgan joylari bor. Qo'yish uchun bu induk kurka qilingani uchun mana vaqtinchalik mana katta bo'lgandan keyin chiqolmaydi baribir. Keyin olib qo'yiladi joy egallamaslik uchun. 6 ta induk kurka qilganmiz. 3 metrga 1.20 razmeri, balandligi 1 metr. Tunka olasizlar. Tunkani biz 300 ming so'mga oldik. Endi sizlar tomonga qanday narxga bilmadim. 300 ming hisoblasanglar 1 million 110 ming so'mlik material ketadi. Kim yasamoqchi bo'lsa, sotolganga qancha sotolganga sal qimmatroq qo'llaringdan kiysa, qo'ldan kelayotganlar uchun suvarka ishlari. Razmerlari qiziq bo'lsa, kommentga qoldirsanglar, razmerlarini ayting aka deb, men o'zim razmerlarini aytib beraman sizlarga qanday hammasini.